Assalomu alaykum hammaga. Kansterlarni ochib oldik. Xo'p, bunaqa набор larimizga ham bundan ko'p. Buni ichiga nimalar kiradi? Hop, buni ichiga flomaster, moyqalam, qaychi, линейка, o'chirg'ich, chiqarg'ich, qora fan, краска lar. Bu набор imiz narxi atigi 30 000 so'mdan qilib beramiz, hamma yo'g'i. Obuna bo'lib kelaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona, Xudoyga kirgan o'ng qo'lda birinchi sumka magazin. Yonimizda tillolar sotiladi. Kamiyat bozoridamiz. Bunaqangi chiroyli. Bundan tashqari, uni kichkinasi bor. Hop, uni kichkinasini obunachilarga 15 mingdan qilib beramiz. Flomaster, mo'yqalam, краска, o'chirg'ich, chiqarg'ich, buni ham hamma yo'g'i bor. Undan ham tashqari, hop, obunachilarga shunaqangi o'yin qilamiz. Bu o'yinda kelib hech narsa olmasalaring ham, obuna bo'lib kelgan bo'lsalaring, bitta dona tanlaysizlar, buni xohlagan narsalaringni olib ketishlaring mumkin.